kaysı bir zamanda cinayetçi nuşlaştı. Cinayetleri şu kadar ağır idi ki, kazılar onu şu zahatı suge çöktürüp öldürüşke buyurdular. Cinayetçi epçilikten su astıda kol ayağını arkamdan boşaltıp sahilge çıktı. Bu dünyadan bexabar bir zancı kabilesi yaşaydıgan manzilegen. Ular ummandan çıkıp gelgen ah tenli cinayetçini Tangri'nin yubargen rızkı de boylap pişirip yediler. Hak rast. Takdirde otta kuyup ölüş yazılıyan kişi suvda çöküp ölmeydi. Kıssadan hisse şul kim? Toshkent şehrige iş izlep gelgen ayol evvel öldürülüp son yakıp yubarılgeni bugünkü korsatuğumuz mavzusudur. Kime 21. yılın 5. yanvar günü Toshkent viloyatining Ohangaron tumani G'allaquduq mahallasi hududida joylashgan fermer xo'jaligiga qarashli yer maydoniga tutash bo'lgan Latok ariq ostidan Osiyo millatiga mansub yoshi taxminan 30-40 larda bo'lgan shaxsi noma'lum ayol kishining murdasi topilgan. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi voqea joyiga chiqishdi. Mazkur xabarga asosan tergov tezkor guruhi zudlik bilan voqea joyiga chiqib tekshirilganda haqiqatdan Ohangaron tuman G'allaquduq mahallasi hududidagi Sherzod Ozodbek fermer xo'jaligi dala maydonidan o'tgan latok ariq ostida noma'lum ayol kishi murdasi qo'llari bog'langan holda qotillik alomatlari bilan yoqib yuborilganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97. moddasi 2. qismi C bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlariga kirishildi. Tezkor tergov guruhi bilan voqea joyiga kelgan sud tibbiy ekspertizasining dastlabki xulosasiga ko'ra, murda tanasining umumiy 80% termik kuyishi va boshqa o'nlab tan jarohatlari aniqlangan. Tergovda murdaning shaxsini aniqlamay turib, biror bir natijaga erishish mumkin emas. Shu bois Toshkent viloyati prokuraturasi xodimlari har bitta holatga e'tibor qaratib, o'nlab tergov taxminlarini ilgari surdi. Ekspertlar guruhining sinchkovlikdan qilgan harakatlari besamar ketmadi. Voqea joyini ko'zdan kechirish vaqtida noma'lum ayol kishining jasadidan qo'l barmoq izlarini olish choralari ko'rildi. Oborilgan ishlar natijasida qo'l barmoq izlari Toshkent viloyati ekspert kriminalistika bo'limida mavjud bo'lgan shaxsni identifikatsiya qilish dasturi orqali hamda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsni identifikatsiya qilish bo'limi tomonidan shaxsga aniqlik kiritish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirildi. Olib borilgan tadqiqotlar natijasida Samarqand viloyati Poyaroq tumanida tug'ilgan 1992 yilda Qilichova shoxsida g'ulomni ekanligi ma'lum bo'ldi. Yil 5 yanvar kuni Ohangaron tuman prokuraturasi qaroriga asosan fuqaro Qilichova ning murdasi sud tibbiyot ekspertizasidan o'tkazildi. Uning tanasida quyidagicha tan jarohatlari topilgan. Qo'shma jarohat, bosh miya yopiq jarohati, bosh yumshoq to'qimalari ostiga, bosh miya moddalariga, bosh miya yumshoq to'qimalariga qon quyilishi, ko'krak qafasi to'mtoq jarohati, qorin devori to'mtoq jarohati, qovurg'alarining ikkala tomonlama yopiq sinib sizilishi, atroflarda qon quyilishlari bilan jigar o'ng bo'lagining yorilishlari, ichak katta va kichik ichaklarga charvalariga qon quyilishlari, qorin parda orti bo'shliqlariga qon quyilishlari, ko'krak bo'shliqlariga qon quyilishlari kabi tan jarohatlari topilgan. Yana sud tibbiyot ekspertizasi jarayonida uning ikkala dumba sohalarida shilinma kabi tan jarohatlari aniqlandi. Ushbu tan jarohatlar umumiy olganda uning hayoti uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohatlari toifasiga kirishligi aniqlanib, tegishli idoralarga
xulosalar berildi. Uning tanasida bu kabi og'ir tan jarohatlaridan tashqari o'limidan keyingi olingan, ya'ni tanasining 80%lik 3-4 darajali alangadan kuyish kabi tan jarohatlari bu o'limidan keyingi yetkazilgan tan jarohatlari deb aniqlik kiritildi. Ha. Katta shaharga ish izlab keluvchilar keyingi paytlarda ko'paysa ko'paydiki, aslo kamaymayapti. Jabrlanuvchilarning bergan ma'lumotiga qaraganda, Shohsa Qilichova Bektemir tumanida yashovchi qandaydir Arofat degan lo'li ayolning uyida xizmatchi bo'lib ishlab yurgan. Yaqinlari, duvonalarning aytishicha Shohsa Qilichova o'lmagan, turmushidan ajrashgan beozor, muloyim birovning uyida xizmatchilik qilib yashab kelayotgan ayolning o'limi kimga kerak bo'ldi? Tergov guruhining Bektemir tumani, Chashma mahallasi, Suvsoz dahasi, 1-uy, 14-xonadonda yashovchi nogiron ayol Arofat Sarsenova bilan qilgan so'rab surishtirishlari naf bermadi. Shundan so'ng Arofat Sarsenovaning o'zidan 8 yosh kichik shahriy nikohidagi turmush o'rtog'i muqaddam o'g'irlik jinoyati bilan sudlangan Xolbekov Ramzbek Rustamovich tergovga jalb qilindi. Ushbu Xolbekov Ramzbekka nisbatan tezkor tergov guruhi tomonidan bir necha tezkor tergov harakatlari olib borildi. Bundan tashqari ID texnologiyalardan foydalanilgan holda uni aynan o'sha kuni o'ziga tegishli bo'lgan Damas rusumli avtomobilda Ohangaron hududida joylashgan fermer xo'jaligining yerini Latogiga aynan shu marhum Qilichova shaxsining murdasini tashlab ketgan holati bo'yicha dalillar bilan isbotlaganmiz. Bunda yo'lda joylashgan kameralardan foydalanganmiz. Bu birinchisi. Bundan tashqari uni o'sha telefonlarini o'sha joyiga kelganlari, boshqarganlari texnologiya yordamida isbotlab, bundan tashqari voqea joyidan olingan dalillar ashyolari bilan uni aynan shu jinoyatni sodir etganligini isbotlangan. Shundan so'ng viloyat prokuraturasi va ichki ishlar boshqarmasi xodimlari Arofat Sarsenovaning uyini ko'zdan kechirishdi. Bolalar xonasi va yuvinish vannasida qonga o'xshash dog'lar borligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari Arofat Sarsenovaning uyidan ashyoviy dalil tariqasida jami 417 million so'mdan ziyod pul mablag'lari, 9483 Amerika Qo'shma Shtatlari dollari, 8 dona bo'yinga taqish uchun mo'ljallangan zanjirlar, 3 dona qo'lga taqish uchun mo'ljallangan zanjir, 1 dona bilaguzuk, 16 dona zirak va 24 dona uzuk va 1 dona tilla kulon va yana qanchadan qancha odamlarning fuqarolik pasportlari, avtomashina va uy hujjatlari, foizga pul olgan odamlarning tilxatlari olindi. Tintuv davrida Arofat Sarsenovaning uyi balkonidagi so'ri tagida bekinib yotgan yana bir uy xizmatchisi Nargiza Osarovani izlab topishdi. Usarova guvoh tariqasida so'roq qilinganda, u o'z ko'rsatuvlarida mazkur xonadonda Qilichova shaxsida yashab kelganligini, Xolbek hamda Sarsenova Qilichovani muntazam ravishda urib, do'pposlab, ovqat suv bermasdan tutqunlikda saqlab kelganligini, kechalari ingragan ovozlar eshitilishini, undan tashqari 5-yanvar kuni Qilichova uyda yo'qolib qolganligini o'z ko'rsatmasida bayon qilgan. Holat yuzasidan Usarova Sarsenovadan so'ragan vaqtda Sarsenova Qilichovani qarindoshlari kelib olib ketganligini bildirgan. Bundan tashqari Toshkent shahar Bektemir tumani Suvsoz dahasi 1-uy 14-xonadonda tintuv tergov harakati o'tkazganimizda Arfat Sarsenovani yashash xonadonidan 4 ta bo'zmotoda qonga o'xshash dog'lar, undan tashqari bolalar xonasida joylashgan isitish tizimining devorlaridan qonga o'xshash dog'lar, undan tashqari devorga yopishtirilgan gulqog'ozlardan 3 dona qonga o'xshash dog'lar ashyoviy dalil tariqasida olingan. Xalqimizda daryoda suv ko'p, ammo itga tili bilan degan gap bor. 1992 yilda Samarqand viloyatining Oqdaryo tumanida tug'ilgan Shohsa Qilichova Toshkentda katta shaharga ish axtarib kelib, sudxo'r Arofat Sarsenova degan lo'li ayolning uyiga xizmatchi bo'lib yollanishi aqlga sig'maydigan ish. Bo'lmasa,
katta shaharda ishlayman desa, ish ozmi? Taqdiridan tinmagan, turmushi o'xshamagan ayol shohistaning qismatida nasli odam u asli hayvondan battar odamlarning qo'lida xorzor bo'lib o'lish yozilganmikan? Yana ham kim bilsin. Shohista Qilichbek 2020-yilning sentyabr oyidan Bektemir tumanidagi Chashma mahallasidagi suvsoz dahasida yashovchi Arafat Sarsermaning uyida xizmatchi bo'lib ishlay boshlaydi. Shu davr mobaynida shohista uy tozalash, kir yuvish, bolalarga qarash va yana qanchadan-qancha yozib ham, aytib ham bo'lmaydigan ishlarni qilishga majbur bo'ladi. Bu tutqunlikda bir parcha nonga, bir piyola suvga zor bo'lib yashay boshlaydi. Uzoq vaqt qiynoqlar, azob va kamsitishlardan bezib ketgan shohista Qilichova ish haqi emas, uyiga ketish uchun bor yo'g'i yo'l kira so'raydi. Shundan so'ng Arafat Sarsenova yollanma turmush o'rtog'i Ramz Xolbekov bilan shohistani uydan chiqib ketmasligi uchun uzoq vaqt bolalar xonasiga qamab qo'yishadi. Arafat Sarsenova nogironligini pesh qilib, o'zini qiynalgan ayol ko'rsatib, qo'yliq mosti tagidan uy xizmatchilikka yana bir ayol Nargiza Usarovani olib keladi. Ochlikdan, suvsizlikdan sillasi qurigan, qiynoqlarga chiday olmagan shohista Qilichovaning ingragan ovozini Nargiza Usarova eshitib qoladi. Bir necha bor shohistaga yordam beradi. Ammo odamiylikni butkul unutgan er-xotinlar 2021-yil 2-yanvardan 3-yanvarga o'tar kechasi nimjon ojiz ahvoldagi shohistani ayovsiz kaltaklaydi. Ramzbek Xolbekov shohistaning sochidan ushlab issiqlik batareyasiga bir necha bor boshini urib yoradi. Arafat Sarsenova bo'lsa, nogironlik tayog'i bilan ayolning yuz ko'zlariga, a'zoi badanlariga uradi. 4-yanvar kuni xorozorlikda jon taslim qilgan ayolning murdasini Ramzbek Xolbekov shu kuni kechasi 21-larda ukasining nomida bo'lgan 40H139 RA davlat raqamli Damas rusumli avtomashinaning orqa yukxonasiga joylab, Toshkent Olmaliq avtomagistral yo'lining Ohangaron tumanidagi G'allaquduq mahallasi hududidagi fermer xo'jaligi dalasi tomonga olib boradi. Shundan so'ng Ramzbek Xolbekov yo'l chetidan olisroqdagi Latok ariq ostiga shohista Qilichovaning murdasini tushirib, gugurt chaqib yoqib yuboradi. Olib borilgan tergov tezkor harakatlar natijalariga ko'ra Sarsenova Arafat To'laganovni Xolbekov Ramzbek Rustamovich o'zaro jinoiy til biriktirib, og'irlashtiruvchi holatlarda ojiz ahvoldagi shaxsga nisbatan o'ta shafqatsizlik bilan oldin sodir etilgan qiynoqqa solish, ozodlikdan mahrum qilish jinoyatlarini yashirish maqsadida qasddan odam o'ldirishda ayblanib, jinoyat ishi bo'yicha tuzilgan ayblov xulosasi 2021-yil 8-aprel kuni Toshkent viloyat prokurori tomonidan tasdiqlanib, mazmunan ko'rib chiqish uchun Toshkent viloyat sudiga yuborildi. Dar haqiqat, insonning eng katta dushmani o'z nafsi hisoblanadi. Nafsning tuzog'iga ilinib, boylik, mol dunyoga hirs qo'ygan odam bolasi borki, oxir-oqibat turli balolarga giriftor bo'laveradi. Nafsning yana bir ayanchli jihati bor. Istagi qondirilganda taskin topish o'rniga ishtahasi yanada ochilib, qabih orzulari kuchayib boraveradi. Yegani sayin ochko'zligi, uxlagan sayin dangasaligi ortib, ishlashga bo'yni yor bermay qo'yadi. Pul topsa hamisha oshig'i olchi turadi. Arafat Sarsenova hamma joyga o'zining nogironligini pesha qilib, har qanday muammoli masallarni bitirib yurdi. Qarasa, ishlar xamirdan qil sug'urgandek ketmoqda. Tez orada odamlarga foizga pul beradigan protsentchi sudxo'r ayolga aylandi. O'zini aslzodalarday tutib, uyiga xizmatkor, bolalarga enaga yolladi. Ammo xizmatchilarga va'da qilgan oylik maoshni bergisi kelmay, goh eri Ramzbek Xolbekov, goh o'zi yollagan ayollarni urib kaltaklaydigan bo'ldi. Natijada bir baxtqora ayolning hayotiga zomin bo'ldi. Afsus, ming afsus. Sud hukm qiladi.
Xolbekov Ramzbek Rustamov Jinoyat kodeksi 110-ci moddasi 2-ci qismi V bandi, 97-ci moddasi 2-ci qismi V P bandlari 134-ci moddasida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanib topilsin. Va unga Jinoyat kodeksi 110-ci moddasi 2-ci qismi V bandi bilan 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. 97-ci moddasi 2-ci qismi V P bandlari bilan 15 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksi 134-ci moddasi bilan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksi 59-ci moddasi tartibida tayinlangan jazolarning qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesil 16 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksi 59-ci moddasi 8-ci qismi va 61-ci moddalar tartibida jinoyat ishlari bo'yicha Oltiariq tuman sudini 15 mart 2021 yildagi hukmi bilan tayinlangan jazoni o'talgan qismini qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesil 16 yil 6 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo umumiy tartibli koloniyada o'tash belgilansin. Jazo muddati 9 yanvar 2021 yildan boshlanib hisoblansin. Xolbekovga nisbatan tayinlangan qamoq ehtiyot chorasi aslicha qoldirilsin. Sarsenov va Arapat To'laganovni Jinoyat kodeksi 97-ci moddasi 2-ci qismi VP bandlari 227-ci moddasi 2-ci qismi A bandida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda ayblanib deb topilsin. Unga Jinoyat kodeksi 97-ci moddasi 2-ci qismi VP bandlari bilan 1-chi guruh nogironligi, qaramog'ida voyaga yetmagan 2 nafar farzandi, 1 nafari nogironligini hamda uni muqaddam sudlanmaganligini ayol kishi ekanligini inobatga olib, Jinoyat kodeksi 57-chi moddasini qo'llab 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksi 227-chi moddasi 2-chi qismi A bandi bilan 1 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksi 59-ci moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesil 5 yil 6 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo umumiy tartibli koloniyada o'tash belgilansin. Jazo muddati 9 yanvar 2021 yildan boshlanib hisoblansin. Sarsenovga tayinlangan qamoq qolish tarziga ehtiyot chorasi aslicha qoldirilsin. Muqaddas islom dinida ayollarning iffat nomusini muhofaza etishga oila masalasiga alohida e'tibor qaratilgan. Unga ko'ra, oila muqaddas hisoblanib, ayol zimmasiga eriga mehr qo'yish, erkakka esa ayolning baxtu saodati va muhofazasi uchun harakat qilish, har ikkalasiga esa farzandlarini sog'lom, aqlli, iymonli, ilmli qilib tarbiyalash kabi bir qancha javobgarliklar yuklatilgan. Biroq biz hikoya qilgan jinoyat tafsilotlarida teng-tengi bilan degan azaliy qadriyatlarimizga dars ketgani sabab ushbu fojia sodir bo'ldi. Sababi sudlanuvchi Arafat Sarsenova bilan turmush o'rtog'ining orasida katta tafovut bor. Erini er demagan Arafat ko'ngli nimani tusasa shuni qiladigan odat chiqardi. Ammo bizni bir savol qiynaydi. Nega joylardagi mahalla faollari, xotin-qizlar tashkiloti Arafat Sarsenovani tartibga chaqirmadi, maslahatlar bermadi? Ortiqcha zeb-u ziynat, tilla taqinchoqlar, sustxo'rlik orqasidan keladigan foizlar bir kunmas bir kun boshiga balo bo'lishini eslatib qo'yishmadi. Ogoh bo'ling odamlar, ogoh.